O'rtoq, assalomu alaykum. Yaxshi kelib oldingmi? Xush kelibsan. Sog'laring yaxshimi? Ha, yangi mashina endi keldim. O'shanda ketamiz. Amerikani havosi rosa yoqdi senga lekin. Ha, o'rtoq, sekin. 15 yil deganda kelding ha, o'zi ham o'rtoq. Qali endi Amerikalar. Pulni ham rosa bosib kelgandirsan, o'zi ham. Shunaqa degan. Shahar ham ancha go'zallashib, chiroyli bo'lib ketibdi. O'rtoq, sanga rosa havosim keladi. Uylaringni zo'r dang'illama qilib olding, zo'r mashinalar olib olding. Men ham o'sha payt san bilan Amerikaga ketib ishlasam bo'larkan. Men ham zo'r uylar qilib olardim. O'rtoq, halitdan beri havosing kelyapti menga. Lekin mani boshimdan nima kunlar, qanaqa kunlar o'tganidan bexabarsan. Havas qilma. Bu yoqda yaqinlarim o'tdi. Janozasida qatnasha olmadim. Qizim, farzandim turmushga chiqdi. To'yi bo'ldi, yetib kela olmadim to'yiga. O'sha mol dunyolarni o'rtoq shu yerda ham topsa bo'ladi. Men ketib ahmoqlik qildim. Odam qilgan ishni odam qiladi o'rtoq.